Qaysi bibing yaxshi ko'rasan? Buni. Qaysi oti kim? Manikini. O'zingni bibingmi? Ha, sen nima ovqat qilyapsan, bacham? Men polap qilyapdim. Toppa qilyapdim. Toppa qilyapsanmi? Ha. Menga ham berasanmi? Ha. Ha, asal qizim mana shu. Ayamga ham. Ayamga ham berasanmi o'qib? Un seping un ha. Voy lana bachamdan. Kim o'rgatdi senga buni? Bibim. Ha? Bibim. Ey, kim o'rgatdi senga buni? Bibimdi. Bibim. Qaysi bibing? O'zim. Men bibim. Ha, bibingni oti kim? Qadas. Yebi. Qadas. Muqaddas. Qadas. Qadda. Qadda. Hay. Qayish qilyapsanmi, toppa qilyapsanmi? Qayish. Qayish. Ha, ha, ha. Osmonga ham berasanmi? Ha. Shurikka. Shurikka, yangamma. Titi bibiga. Sakiya. Titi bibi. Tumakaya. Titi bibi ya. Yangamma. Osam. Osamma. Bulutlu shurikka. Babanga. Babamma. Apanga. Apamma. Bebe kelingdi. Bebe keling. Toppa qilamandi. Men toppa qilyapdim. Qayis toppa qilyapdim. Baba keling toppagadi. Toppaga. Keling baba. Toppa qilib beramandi. Men toppa qilyapmandi. Men toppa qilyapdim. Kech keling. Babajon kelingdi. Babajon keling. Bebejon kelingdi. Bebejon keling. Osmonni olib kelingdi. Osmon keling. Bo'pti. Adalimni olib keling. Adolga o'rab keling ha. Beshikini belab keling. Beshigiga belab keling ha. Sovuq ko'chada. Sovuq ko'cha. Qor. Kechki. Sovuq sovuq bo'yapti. Masanga to'ppa qilib beramandi. Kechki. Uyga. Kechki sovuq bo'ladi. Bugün omin. Sog' bo'ling. Bo'pti, paka paka bebe de. Hadi, hamma shukr bo'lay. Xamirni qilib bo'lasan. Shug'lab ketdi. Bo'pti dema. Paka paka dig'i. Paka paka. Sog' bo'l.